Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugungi videomiz Cobalt'ni polnimaki necha litrligi haqida. Ozona O'zgazoil zapravkasiga keldik. Kishi ochirt ekan, shundan foydalanib ozginagina foydali ma'lumotlar haqida gaplashib tursak bo'lar ekan. Xo'p. Cobalt'da ko'pchilik dagarlamina, ya'ni o'sha benzin ko'rinib turadigan darajada quyib yuboradi nimani? Benzinni. O'shandan keyin buni tabloda benzin ko'rsatmay qoladi. Tabloda datchik ishlamay qoladi. Keyin buni nima qilish kerak deb elektrikka borishadi. Bu noto'g'ri narsa. Polni quymaslik kerak. O'sha pistolet bitta otguncha quyilsa, o'shanda keyin nima bo'lmaydi. Datchikda muammo kuzatilmaydi. Keyin ko'pchilik bilmasa kerak, buni kolonkani rasmi turibdi zapravka, o'shanda strelkacha o'ng tomonda turibdi. Tabloda hamma mashinada bozinak. Bu qopqog'i, bakt qopqog'i qaysi tomondaligini bildiradi. Xo'p, ochirtimiz kelib qolsa, bu yerda 95 benzin yo'q ekan, faqat 92 ekan. 6200 so'mdan mana. Mana hozir quyishni boshlashdi. Nech pul bo'ldi aka? 80. Tasoq bo'ldi. 16 litr. 92. Mana hozir zapravkadan chiqdik. 46 litr benzin oldi. Xo'p, 6200 so'mdan bu 286 ming so'mga to'g'ri kelyapti. Xo'p. Bu degani 2 litr tay dastatkasi bo'lsa 48 litrga to'g'ri kelar ekan Cobalt'da. Baka. Keyin benzinni narxiga e'tibor beradigan bo'lsak, hozir eng mosor 80 benzinimiz 5500 so'm ekan, 92 qozog'niki 6200 so'm ekan, 95 rossiyaniki 6700 so'mdan iborat ekan. Zo'ra Turkmaniston bilan Qozog'istondek dunyodagi eng arzon neft mahsulotlari liderlarini o'rtasida yashaydigan O'zbekiston joylashgan O'zbekiston davlatida. Shunaqangi narxlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.